Bundagi model iPhone SE 2020 Apple'ning eng budjetli smartfonlaridan biri hisoblanadi. Do'stlar, mana shuni 2025-yilda sotib olishga arziydimi yo yo'qmi, shuni video davomida ko'rib chiqamiz. Salom do'stlar, siz mening shaxsiy YouTube kanalimdasiz. Men ismim Muhammad Qodir. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Telefonni obzoriga o'tishdan oldin SE nima va uni ko'pchilik eshitishmagan va bilishmaydi. Mana shu haqida to'xtalib o'tamiz. SEning abbreviaturasi, ya'ni qisqartmasi Special Edition degan ma'noni anglatadi. Eski korpuslarga, ya'ni Apple o'zining budjetli mana bu SE'larni eski korpusga yangi prosessorlarni qo'yib qo'yishadi. Misol uchun bizgacha hozirgacha 3 ta SE modeli yetib kelgan. Birinchi SE modelimiz iPhone 5s korpusida, lekin iPhone 6s ni prosessorida chiqqan. Va ikkinchisi mana bu iPhone SE 2020 iPhone 8 korpusida iPhone 1 prosessorini qo'yib qo'yishgan. Va yana uchinchisi Apple'dagilar menimcha ernishgan shekilli, yana iPhone 8 korpusida iPhone SE 2022 ga iPhone 13 ni prosessorini qo'yib qo'yishgan. Logika qani do'stlar bu yerda? Bir xil prosessor, bir xil korpusga, ikkita bir xil korpusga ikki xil prosessor. Lekin yana bitta model iPhone SE 2022. Nima deymiz? Apple'chilar baxtli bo'linglar. Xo'sh, telefonga o'tadigan bo'lsak, telefonimiz o'sha iPhone 8 korpusida chiqqan. Lekin bitta mana bu olmasdan tashqari iPhone 11dakida o'rtasiga qilib qo'yishgan olmasini. Va eslasanglar, iPhone 8 da gold va oq ranglarda mana bu olti ramkalari oldi tomoni oq rangda chiqardi. iPhone SE 2020 dan boshlab qora rangda chiqarishni boshlashdi. Va yana bir o'zim ishlatishda guvoh bo'lgan narsamni aytaman. Ya'ni Touch ID knopkasini ishlatayotganingizda, stiklo qo'yganingizda xalaqit berib qoladi. Mana bu Touch ID knopkasini bosish. Shuning uchun yupqaroq stiklo o'rnatishingizni maslahat beraman. Yoki mana bunaqa yangicha usullar chiqib ketdi-ku, laminat deydimi, nimada, broni plonka deydimi, shunaqa narsalar qo'ysangiz, agar osonroq bo'ladi ishlatishingiz. Lekin men bez stiklo ishlatdim, qirilib ketdi. Qirilganini ko'rishingiz mumkin, lekin unaqa strashniy emas. Keyin orqasiga yana o'tamiz. Orqasi o'sha glansli stiklo, barmoq izlari qoladi, yonlari alyumindan ishlangan va bu smartfonimizda 3 xil rangda chiqqan: qora, qizil va qo'limda turgan legendarniy oq rangi. Do'stlar, sizga bitta sirni aytaman, ya'ni iPhone'chilar ishlatadigan, ko'pchilik iPhone ishlatadigan do'stlaringizda oq rangni ko'rishingiz mumkin yoki umuman iPhone'chilarda. Nimaga oq rang desangiz, oq rangda kamera bloki ajralib turadi va siz mana bunaqa telefoningizda ishlatib yurganingizda kamera blokida ko'rinib, sizda iPhone borligini hamma bilishadi va qaysi modelligini. Mana shu eng katta fishkalardan biri. Lekin o'zimga ham oq rang yoqadi. Nima desangiz, men bu SE dan misol keltirib aytaman. Barmoq izlari qoladi dedim-ku, lekin oq rangda uncha qolmaydi. Mana shu oq rang, och ranglarda uncha qolmaydi. Temniy, to'q ranglarda, qora ranglarda barmoq izi sirazi qolib ketadi. Budjetli versiya va sub flagman versiyalarda yonlarini alyumindan ishlashadi Apple'dagilar. Alyumin rangda o'zi oq ranglar alyumin rangda chiqadi, yon ramkalar. Qolgan ranglar esa misol uchun qora bo'lsa, qoraga bo'yab qo'ygan bo'ladi. Qirilib ketsa ham bilinmaydi. Alyumin rangni o'zi chunki. Misol uchun qora rang, to'q ranglarda alyumin rang sirazi chiqib qoladi, chunki qirilgandan keyin. Misol uchun mana bu qirilib ketgan, ko'rishingiz mumkin. Qirilib ketgan, o'sha qirilib ketgan bo'lsa ham bilinmaydi. Kamerasi 12 megapiksel, orqa kamerasi va old kamerasi 7 megapiksel. Orqa kamera sizga 4K 60 ta kadrda yozib bera oladi syomka. Old kamera boya aytib ketganda 7 megapiksel, sizga faqatgina Full HD formatda yozib bera oladi. 4K da yoza olmaysiz. Kamera testlarini ko'rsatib o'tirmayman, chunki iPhone bilishadi hamma yaxshi syomka qilishini va yaxshi rasmga tushirishni. Agar biron Android smartfon bo'lganda ko'rsatib berardim, lekin men ko'rsatmayman. Hattoki men bu budjetli modeliga ham ishonishingiz mumkin. Juda ham yaxshi syomka qiladi va rasmga tushiradi. Sharmanda qilib qo'ymaydi siz albatta. Ekraniga o'tadigan bo'lsak, ekran 4.7 dyuymni ekran diagonali tashkil qiladi va 60 Hz da ishlaydi. Mana bu damoy knopkasi borligi hisobiga sizga mana shu 60 Hz unaqa tez ham va sekin ham bo'lib tuyulmaydi. Chunki mana bu qalin ramkalari va mana bu legendarniy damoy knopkasi bor. Ekran yorug'ligi 625 nitni tashkil qiladi. Nit nima desangiz, bu ekran yorug'ligi boya aytib o'tganimda, quyosh tagida ishlatishingizga to'sqinlik qilib qolishi mumkin. Chunki bu 625 nit juda past ko'rsatkich. Hozirgi telefonlar Androidlar 2000-3000 nit bo'lib ketyapti. iPhone'lar esa 2000 nitgacha, 1000 nitdan 2000 nitgacha. Bu 1000 nitdan ham past, 625 nit. Ko'chaga chiqsangiz, quyosh tagida ishlatishga qiynalib qolishingiz mumkin. Va bu smartfonimizda IPS displey qo'yilgan. Kechasi maksimal yarkisga tushirganingizda ham qora ranglarni yaxshi yetkazib bera olmaydi, OLED displeydagidek.
Bunda 3 GB RAM qo'yilgan, ya'ni tezkor xotira. Doimiy xotirasi 64, 128 va 256 GB li versiyalar bilan chiqqan. Bunda smartfonimizda esa 64 GB doimiy xotirasi bor. Misol uchun siz bunaqangi segmentdagi smartfon sotib olmasangiz, 64 GB ham sizga bemalol yetib ortadi. Chunki haligacha iPhone 16 Pro da 128 GB li versiya chiqadi. Bundan sal 1 barobar ko'proq, 2 barobar ko'proq. Telefonimizning batareya sig'imi 1821 mAh va 18 vatt tezkor zaryadlashni qo'llab-quvvatlaydi. Orqasida esa bespirodniy zaryadka ham bor. Bu smartfonimizda hozir 75% ko'rsatyapti. Zaryadka protsenti, ya'ni qolgan akkumulyator yomqisida. Men o'zim bu smartfonni oldin ishlatib ko'rganman va tinimsiz internetda o'tirganimda, o'yin o'ynaganimda, montaj qilganimda 3,5-4 soatga yetib beradi. Sizga kommentariyada yozib tashamanglar, menga bir kunga, 2 kunga yetib beradi deb. Men tinimsiz deyapman, ya'ni siz Instagramda, TikTokda, YouTube'da tinimsiz telefonni umuman tindirmasdan ishlatishingiz haqida aytyapman. Shunda sizga o'rtacha 4 soatga yetib beradi mana bu smartfon. Smartfonimiz 2020-yil aprel oyida taqdim qilingan. Korobkasida iOS 13 ta chiqqan, iPhone 1 protsessori, A13 Bionic protsessori qo'yilgan. Apple'ning saytida aytishlaricha, bu smartfonimiz IP67 bilan, ya'ni suv va changdan himoyalangan ekan va siz 30 daqiqa davomida, 30 minut davomida 1 metr chuqurlikgacha tiqib turishingiz mumkin ekan. Eslatma, agar siz telefonni yangi olmagan bo'lsangiz, suvga tiqishingizni maslahat bermayman. Telefonni ajralib qolishingiz mumkin. Menga o'xshab qo'ldan olgan bo'lsangiz agar albatta. Xo'sh, smartfonimizni plus va minus tomonlariga o'tadigan bo'lsak, plusi bu uni mana bu olmasi o'rtada joylashganligi. Misol uchun siz mana bunaqangi MagSafe'li chexol taqaman desangiz, o'sha olmasi o'rtada turadi. Qolgan misol uchun X, XS, iPhone 8 larda esa mana bu tomonda turardi tepasi. Mana bunaqa MagSafe'li chexol taqsangiz, olmasi ko'rinmay qolardi. Bunda esa ko'rinadi. Misol uchun siz ko'chada ketayotganingizda sizda iPhone SE borligini hamma bilishadi o'sha olmasi tufayli. Plus tomoni, bunda eSIM texnologiyasi bor, ya'ni elektron sim karta o'rnatsangiz bo'ladi. MagSafe emas, mana bunaqa bespirodniy zaryadka texnologiyasi ham bor. Lekin MagSafe qilish uchun mana bitta chexol sotib olsangiz bo'ldi. Pluslardan biri kamerasi 4K 60 kadrda yozib bera oladi, boya aytib o'tganimdek, va bunda portret rejim bor. iPhone 8 da esa yo'q portret rejimi. Menimcha adashmasam 8 Plusda bo'lardi portret rejimi. Buni protsessori moshniy, chunki A13 Bionic protsessor qo'yilgan, hali svejroq protsessor. iOS 18 da ko'tarib turibdi. Xudo xohlasa, umid qilamizki, iOS 19 da ham ko'tarsa kerak. Minuslarni aytadigan bo'lsam, smartfonimizda batareykasi birinchi minuslardan. 1821 mAh batareyka, ya'ni batareyka sig'imi juda ham kichkina, lekin o'sha kichkina batareyka bo'lishiga qaramasdan, hozirgi 2025-yilda sal avtonomiyasi yaxshiroq o'sha operatsion sistema, ya'ni iOS sistemasi hisobiga. Androidlarda mana shunaqangi batareyka qo'yilsa, bu darajada yetib bermaydi. Bu esa sal yaxshiroq ko'rsatyapti. Lekin minusi batareykasi albatta. Keyin A13 Bionic protsessor qo'yilgan, juda yaxshi moshniy protsessor. Siz o'sha moshnosti, ya'ni kuchini, protsessorda kuchini his qila olmaysiz. Mana bu damoy knopkasi va qalin qoshlar hisobiga. Bunda stereo dinamika qo'yilgan mana bu pastida va tepasida. Lekin bu stereo dinamika uncha meni qoniqtirmadi. Misol uchun ko'chaga chiqaman va birontasi sizga голосовой tashlab yuborgan bo'lsa, mana bunaqa qilib eshitishingiz mumkin. Mana bunaqa holatda eshita olmaysiz. Ekran yorug'ligi 625 nit. Bizning diyorimiz quyoshli diyor bo'lganligi uchun sizga balandroq netli, ya'ni balandroq yorug'likli telefonlarni sotib olishni maslahat beraman. Ko'pchilikning oldida savol turibdi, iPhone 8 sotib olsammikan yoki iPhone SE 2020 mi? Albatta men bu modelni sotib olishingizni maslahat beraman. Chunki orasidagi farq 20-30 dollarni tashkil qiladi. Siz aytishingiz mumkin, sen o'ylab gapiryapsanmi o'zi? iPhone 8 flagman bo'lib chiqqan-ku, bu budjetniku. Unaqa gaplarni gapirma biza deyishingiz mumkin, lekin do'stlar, orasida 3 yillik farqi bor. iOS 16 da qolib ketgan iPhone 8 2013-yilda chiqarilgan. Bu esa iOS 18 ga yangilaganman. Bu 2020-yilda chiqqan. Orasidagi farq esa 3 yilni tashkil qilyapti. 2017 va 2020. Xo'sh, o'zi bu smartfonni kim sotib olsa bo'ladi? Birinchi o'rinda menga o'xshagan retro shinavandalar, ya'ni eski smartfon yoqtiruvchilar sotib olsa bo'ladi. Va keyin esa sizda agar iPhone 6 yoki 7 bo'lsa, mana shu modelga o'tishingizni maslahat beraman. Sal bo'lsa ham o'zgartirasiz. Unaqa katta bo'lmasa ham, sal bo'lsa ham o'zgartirasiz. Sizda niyat borki, iPhone olmoqchisiz va qaysi iPhonedan boshlashni bilmayapsiz.
Agar siz iPhone dunyosiga tashrif buyurishni xohlasangiz, mana shu modeldan boshlashingizni maslahat beraman. Nimaga unaqa deyotganligim sababi, chunki bu $100, $150 atrofida. Unaqa qimmat ham emas. Agar sizga yana operatsion sistema, iOS sistemasi yoqmayotgan bo'lsa, yana Androidingizga o'tib buni sotib olsangiz ham uncha katta zarar qilmaysiz. Eng katta savoldan biri, ya'ni bu smartfonni 2025-yil sotib olishga arziydimi yo'qmi? Albatta arziydi mening fikrim bo'yicha, lekin bitta plus-minus tomonlari bor. Minusi bu boya aytib o'tganimdek, eng katta minusi bu batareykasi. Siz o'zingiz bilan mana bunaqangi power banklar olib yurishingizga to'g'ri kelib qoladi va kuniga siz 2-3 marta zaryadkaga qo'yishingizga to'g'ri keladi smartfonni. Men o'zim 3 marta zaryadkaga qo'yardim. Endi siz o'rta foydalanuvchi bo'lsangiz 2 marta, 2,5 marta qo'yishingizga to'g'ri kelib qoladi. Plusi, misol uchun hozirgi Android smartfonlarida sub flagmanlarda ba'zi bir funksiyalar yo'q. Bunda bor funksiyalar ularda yo'q. Mana shu keyin yangilanishi bu plusi. Misol uchun hali ham iOS 19 ni ko'tarish ehtimoli bor bunda. Keyin yana bitta sotib olishingiz, yana bitta katta plusini ya'ni aytib o'tib ketaman maslahat. Bunda iOS 18 turibdi va iPhone 16 Pro Max ham iOS 18 yangilanish turibdi. Va siz iPhone 16 Pro Max'dagi fishkalarni bunda ham ishlatib ko'rishingiz mumkin. Faqat 100% emas, 50% va 80% oralig'ida ishlata olasiz. Do'stlar, tanlov o'zingizning qo'lingizda albatta. Bu shunchaki texno obzor edi. Videoga like bosing, kommentariyaga keyingi videolar nima haqida bo'lishini yozib keting. Faqat videolarimiz texno obzor bo'lmaydi, fishkalar, tutorial, ya'ni nimadir o'rgatadigan videolar bo'ladi. Shuning uchun obuna tugmasini ham bosib qo'ying. Bundan ham zo'r videolar hali oldinda.